Minecraft, lekin mana shu portaldan 10 barobar kattasini yasaymiz. Demak, biz buni boshlaymiz. Birinchi flat zona qilib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana biz qurishni boshladik do'stlar. Xo'sh, mana shu yerlarni to'g'rilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Yaxshi. Juda yaxshi va zo'r. Yaxshi, juda ham zo'r bo'lyapti. Hozircha mana shularni sindirib yuboramiz. Agar bu portal yonsa, hozirgi portaldan 100 barobar katta bo'ladi. Chunki bu juda katta portal. Eniga lekin bo'yidan katta bo'lib qolgani uchun yonish ehtimoli past. Xo'sh, yo'q. Yonmadi, demak birorta joyidan kesib yondirib ko'rishimiz kerak. Agar yonsa, xo'sh, qaytadan qilishimiz mumkin bo'ladi. Yaxshi, mana shu yerdan qilib ko'ramiz. Xo'sh, tepagacha chiqib, yaxshi. Mana shu yerlarni, mana shu va yana teparoqqa chiqib, tepadan pastga olib tushamiz. Chunki tepadan pastga olib tushish osonroq bo'ladi. Qani yonarmikan? Xo'sh, yo'q, yonmayapti-ku. Voy, mana shu yerdan bo'lamiz endi. Biz biror nima qilib yondirishimiz kerak. Hatto undan 5 barobar katta bo'lsa ham bo'laveradi. Ikkita qilamiz, ja bo'lmasa 5 barobar katta bo'lsa. Xo'sh, qayerdan? Past yonarmikan? Yo'q. Pasti menimcha taxminan 30 yoki 20 barobar katta bo'lishi mumkin. Xo'sh. Mana shu yer yonmadi. Demak, mana shu yerdan bo'lamiz. Hamma joydan bo'lib tashlayapmiz u. Yaxshi. Mana shu yerlardan bo'lib tashlaymiz. Juda yaxshi, mana shu yergacha olib kelib olamiz. Xato qo'yib qo'ydim. Demak, yondirib ko'ramiz. Yonmayapti. Tepachi yonmadi. Endi mana shu yerdan o'rtasidan bo'lamiz. Menimcha yonadi endi. Yonmasa ham bo'lmaydi, chunki Minecraft qoidalariga zid bo'lib qoladi, yonmasa ham. Minecraft kitobini Play Marketdan topsa ham bo'ladi, lekin ana kirib ketdik. Pulli-da. Bepullari ham chiqib ketyapti hozirda. Xo'sh, mana shu yo'q, biz kompas olamiz. Kompas qani? Mana. Biz qaytishimiz kerak. Mana shu yerlarda bo'lishi kerak u. Juda uzoqda spawn qilmaydi. Ha, ko'rindi. Va mana shu yerda ekan. Xo'sh. Mana yondi. Ikkinchisi ham yonishi mumkin. Ha, yonadi, aniq. Yonadi, xo'sh. Yondi. Mana do'stlar, videoni ko'rdinglar, juda katta. Videoga like bosinglar va obuna bo'linglar do'stlarim. Hammaga ko'rishguncha deb qolaman.